Samarqand viloyatining Nurobod tumanida yo'l transport hodisasi ro'y berdi. Uning oqibatida bir kishi halok bo'ldi. Bu haqda viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi matbuot xizmati xabar qildi. Ingichka qishloqdan Kattaqo'rg'on shahriga ketayotgan Nexia 3 rusumli avtomashina haydovchisi rulda uxlab qolgan. Natijada fuqaro boshqaruvni yo'qotib, yo'ldan chiqib ketgan avtomobil bir necha marta ag'darilgan. Haydovchi va yo'lovchi kasalxonaga yotqizilgan. Yo'lovchi tibbiy yordamga qaramay vafot etdi, deyiladi xabarda. Hozirda huquq-tartibot idoralari xodimlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda.